Maxachqalada huquq-tartibot organi xodimlariga qilingan hujum tasviri paydo bo'ldi. Hujum paytida huquq-tartibot xodimlari haydovchining huquqbuzarligini rasmiylashtirayotgan bo'lgan. Ikki politsiya xodimi va haydovchi mashina yukxonasi oldida turganda terrorchilar avtomatlardan o'q otgan. Politsiya xodimlaridan biri yaralanib, mashinaning old qismiga yashiringan, biroq uni o'sha lahzada yoq otib o'ldirishgan. Ikkinchisi voqea joydan qochishga uringan, ammo uni ham orqasidan otib o'ldirishgan. Politsiya xodimlari to'xtatgan mashina haydovchisi esa qochib ketishga muvaffaq bo'lgan. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Moskva viloyatida katta yong'in chiqdi. Yong'in Fryazina shahrida Platan ilmiy tadqiqot instituti binosida sodir bo'ldi. Olov binoning 5-chi qavatidan 8-chi qavatigacha bo'lgan qismini qamrab olgan. Binoda kamida 7 kishi qamalib qolgan. Olovni o'chirish uchun 100 ortiq qutqaruvchi va 40 ta texnika jalb etilgan. Halok bo'lganlar soni 9 kishini tashkil etmoqda. Ular soat 10:30 dan buyon derazada turib qutqarishlarini kutgan, ammo o't o'chiruvchilar ularga yetib bora olmagan. Shundan keyin ayrimlar o'zini pastga tashlagan, qolganlar olov ichida halok bo'lgan. Binoda barcha qavatlarda yong'in davom etmoqda. Hududda 2 o't o'chirish vertolyoti ishlamoqda. Yong'in maydoni 4500 kvadrat metr. Rossiyada odamlarni safarbarlikdan olib qolishga va'da qilgan o'zbekistonlik ushlandi. Rossiyaning Krasnodar o'lkasida O'zbekiston fuqarosi firibgarlikda ayblanib qo'lga olindi. Bu haqda Krasnodar o'lkasi Ichki ishlar boshqarmasi xabar berdi. Bildirilishicha 47 yoshli o'zbekistonlik erkak o'zini Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligining yuqori martabali xodimi sifatida ko'rsatib, odamlarni safarbarlikdan olib qolishga yordam berishni va'da qilgan hamda ulardan pul undirgan. Ayblanuvchi Rossiya Ichki ishlar vazirligining Krasnodar o'lkasi bo'yicha bosh boshqarmasining ixtisoslashtirilgan ijro etuvchi markazi xodimlarining viloyat shtab-kvartirasi bilan hamkorligida qo'lga olingan. Aniqlanishicha, erkak O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganligi uchun qidiruvda bo'lgan. Shuningdek, u bir necha bor moddiy jinoyatlarda ham ayblanib sudlangan. Ayni paytda esa u Rossiyada noqonuniy yashab kelgan. Ma'lum qilinishicha, hozirda unga nisbatan Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 159-moddasi va 327-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Belgiyada fohishalik rasman kasblar qatoriga kiritildi. Endi Belgiyada fohishalikka qonuniy ruxsat beriladi va 2024-yilning may oyida qabul qilingan qonun sabab tez orada boshqa normal kasb egalari singari ijtimoiy huquqlarga ega bo'ladi. Bu kasb jinoiy faoliyat turidan chiqarilib, ushbu soha uchun aniq qonun qoidalar ishlab chiqiladi. Hattoki xodimalar uchun boshqa soha xodimlariga berilgani kabi tibbiy va tug'ruq ta'tillari ham joriy qilinadi. NATO floti Isroil va Livan o'rtasidagi urushda ishtirok etadi. Ma'lum qilinishicha, yaqin orada Fransiya va Ispaniya harbiy kemalari O'rta Yer dengizida Amerikaning USS Dwight aviatashuvchi kemasiga qo'shildi. Taxminlarga ko'ra, ular Isroilning Livanga yaqinlashib kelayotgan bosqinini qo'llab-quvvatlashda ishtirok etadilar. Shu bilan birga, Qizil dengizga harakatlanayotgan Amerikaning USS Theodore Roosevelt aviatashuvchi kemasi husiylarga qarshi kurashga e'tibor qaratadi. Mirziyoyev Putin bilan telefonlashdi. 24 iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putinning telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari Dog'istonda sodir etilgan terrorchilik harakatlari munosabati bilan chuqur hamdardlik bildirdi. Halok bo'lganlarning oilalariga hamdardlik va dalda so'zlarini bildirdi. O'zbekiston Prezidenti bu g'ayri-insoniy zo'ravonlikni qat'iy qoraladi hamda xavfsizlik sohasidagi umumiy tahdidlarga qarshi kurashda tegishli tuzilmalar o'rtasidagi faol hamkorlikni davom ettirishga tayyorligini bildirdi. Shuningdek, 26-28 may kunlari Rossiya Federatsiyasi prezidentining O'zbekistonga tarixiy tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Kelgusidagi, shu jumladan ko'p tomonlama tashkilotlar doirasidagi tadbirlar rejasi ham ko'rib chiqildi.
Farg'onada aliment to'lashdan qochib yurgan ota tungi klubdan topildi. Farg'ona shahrida aliment to'lamay yashirinib yurgan erkak tungi klubdan topildi. Bu haqda majburiy ijro byurosi matbuot kotibi Farruh Toshpo'latov Qalampiruzga ma'lum qildi. Bildirilishicha, fuqaro A.S. turmush o'rtog'i qaramog'ida qolgan bir nafar voyaga yetmagan farzandi ta'minoti uchun bir yildan beri aliment to'lamay, sud qarorida ko'rsatilgan majburiyatdan qochib yurgan. Byuroning Farg'ona shahar bo'limi tomonidan unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Ichki ishlar organlari xodimlari bilan olib borilgan tungi tadbir davomida qarzdor ota Majnuntol tungi klubidan topilgan. Unga nisbatan ma'muriy jazo qo'llanilishi yuzasidan sudga hujjatlar yuborish choralari ko'rilmoqda, deyiladi xabarda. Tolibon ayollarni BMT majlislaridan chetlashtirishni talab qilmoqda. Tolibon 30-iyun kuni Dohada boshlanadigan va xalqaro hamjamiyatning Afg'onistonga munosabatini muhokama qiladigan BMT yig'ilishiga birorta afg'on ayoli qatnashmasligini talab qilmoqda. Bu haqda The Guardian nashri xabar berdi. Bungacha Tolibon vakillari BMT muzokaralarida qatnashmagan. Tashkilot bosh kotibi Antonio Guterishning aytishicha, guruh ularning ishtiroki uchun afg'on jamiyatidagi boshqalar bilan gaplashish huquqidan mahrum qiladigan va qabul qilib bo'lmaydigan shartlar qo'ygan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, ayollarni chetlab o'tish BMTning ayollar huquqlari bo'yicha vakolatiga tuzatib bo'lmaydigan zarar yetkazish xavfini tug'diradi. Tolibonni muzokaralar stoliga o'tkazishga urinib, BMT ularning ayollar huquqlarini istisno qilish talabiga bo'ysunmoqda, dedi Afg'onistonning sobiq ayollar ishlari vaziri Sima Samar.